Assalomu alaykum guruhimiz akalarimiz a'zolari. Bugungi kunimiz xayrli va barakotli bo'lsin. Andijon jahon bozori, Gul bozoridan gapiramiz. Hech bozor vaqti bo'layotgan paytda video qilmayapmiz, bugun majburmiz. Gerallar aytib yuboring. Nechi pul? 35 ming bu. Golland sorti. Golland sort 35 ming so'm ekan. Bardovichi Korobkaga 11 ming. 11 ming so'm kerak. Manasi Bir xil 11 ming. 11 ming. Mo'la 14 Bugun ming. Veli 10 ming. Geran. Razarinda 14 ming. 14 ming. Ko'rib olinglar. Manasichi shaftoli gulli. Buni ham 11 qilib beraveramiz. 11 ming so'm. Optimga. Optimga 11 ming. Mini rozalar nechi pul? Mini rozani 10 ming qilib beraman aka. Mini roza 10 ming so'm. Hozir yaqinroqdan video qilamiz, olib qo'yamiz. Ampirumlarimiz, orxideya. Qaysi? Yo'q, qishda qolmaydi aka. Olish kerakmi? Olib qo'yasiz aka. Hozir olib borib yerga eksam ishlay olamanmi? Bo'ladi eksiz, faqat kisli torf bilan ekasiz. Gulni rangi qanaqa? Aka, u yerda ikki xili bor. Gardeniyalarimiz. Mana topib ko'raverasiz, soni ko'p. Mana. Qanchasi? Qancha 100 katta ming so'm. bo'ladi bu? Buni opa 1 metrliklari bor. Ha? Qaysilari? 100 ming so'm. Mana bu akani pulini tanab ol bir yo'la. O'zinglar layk bosib qo'yasizlar-da. Bolasi qanchadan bo'ladi? Mana mana Namanganlik hamkasblar layk bosinglar bo'ptimi? Mana jasmin tashqarida qoladigani. Sortning nomi nima edi buni? Qiz, sortning nomi? Sortning nomi? Ha. Ko'p yillik. Ha. Puli? 50 dollar. Hidi shirin bo'ladi. Klimatlari bor. Gartenziyalar 184 minggacha. Eski sirenamiz 250 Kamilalar 500 ming so'm. Bor, mashinadan olib kelib, Odam aylan o'lmayman. Bitta archalar ham bor ekan. Demak, archalar nechi pul? 350 kattasi. Bular 350 ming ekan. 50 dollar. Mana sotilgan kameliyalar mana sotilgan. Gulini ko'rishinglar mumkin. Ya buni oqini sotib yubordinglarmi? 60 ming, 60 ming. Fatini. Fatini nechi pul? 150 dollar ekan mana. Gardeniya bizda xonakisi bor, martagisi tashqarida qoladigan, esa g'unchalab turibdi. Bunisi nechi pul? 1 million deyapti. Ha? 1 million deyapti. 1 million ekan. Kami ham bor. Mana Kalissimo. Qo'shyapti. To'xta, mana qiz nechi pul? Magnolias. U 110 dollar. Va kichiklari 600 ming. 600 ming so'm ekan. 110 dollar ekan. Onam yo'q, mashg'ul bo'lib ketardi. Yo'q, yo'q, yo'q. Agronomiyalarimiz 85 ming so'm. Begoningiz nechi pul, hoji opa? Begonya 20 ming. 20 ming so'm. Xola, nechi pul bu kanarskiy? Assalomu alaykum. Ya uni aytaymi, boshqalarga ham bekorga qo'ymasin endi. 30 mingdan. 30 ming so'm. Kattasi? Ular 45 mingdan. 45 ming so'm tayyor tuvadi. Akiromjon qaysi deb so'rab kelyapti, telefondan chaqirib kelyapti shekilli. Ashunga mana chaqiryapman-da. Kelinglar deyapman-da. Tolgullar bor. Mana izgirtlar ham bor. Bular nechi pul? 20 ming. 20 ming so'm. Lavrovilis Lavlorislarni bolalar 120 dan sotdi. kattalar 120, kichiklari 20 ming. hozir ketdim. Keyin chiqarib yubordim. Ha. Mana gipiastrumlarimiz mana sotilyapti. Mana 20 ming so'mdan g'unchasi past holatda. Simbidim orxideya, kaktuslarimiz 90 ming so'm. Bunisidan bitta, bunisidan bitta qoldi. Shamol bo'lyapti. Qo'shnilar joyiga ham keldik. Narxini aytasizmi? Gapirmaydik. Narxlar biz bir xil, biz bilan. Bir xil. Mana azaliyasi bor. Joyi bitta bo'lgandan keyin bir xil. Hop. Zamiya bor ekan, paxera. Ketaverdik. Indiski siren mana. Indiski siren, kivi bor ekan. Kivi nechi pul hoji tog'a? 70 ming, bu 70 ming ekan, hozir 50 ming ekan bittalik. Qulpinoy, Koreya ko'chati. Atirgul ko'chatlarga tushib qolibdi. Deb, kecha safar video chiqarmadim, xafa bo'lishdi. Lavro kattasi nechi pul? Ha? 80 ming so'm ekan, bo'yi 1 metr. Mandarinlar bor. Mandarinchi? Medovka, ah. Bu ro'parada bor. Yo'q ekanda. Tanishlar bu yo'qmi? Wagner Palma. Wagner Palma. Atirgul mini rozalaringiz nechi pul? 13 ming ekan. Bardov ekan. Atirgul nechi pul lolasi? 150 ming ekan. Bu chiqoq joyingizga yaxshi. Qancha joy egasini nima qildingiz? Mollar qanchadan aka? Yo'q, 15 mingdan. Kamera kuchitlari ham bor ekan. Kamera nechi pul O'tamjon? Kamera aka 100 ming. 100 ming. Keyingi yil ochiladi aka. Keyingi yil ochiladi. Nima ekan? Shtampi atirgul ekan. Sodiqdan keyin kalampirlar tayyor bo'lib qopti-yu. Mevalar tayyor bo'lib qopti. Assalomu alaykum. Kimsa aka? Nechi pul beryapsiz buni aka? 8 ming oldim dedi. 8 ming so'm. Geranlar 20. Washington palmesi. Washington 5 ming. 5 ming so'm. Dollar gullar ash 15 O'tirgan ming. yo'l qilib beramiz. Mana karamlar bo'lib paydo bo'lib qopti-yu, tayyor bo'lib qopti. Ha, tayyor qoldi. Ular 20 ming. 20 ming so'mdan ehaveriya qorasi. 20 ming. Kaktuslar. Karamlar. Filargoniyalar. Har bular 15 mingligimi? Yo'q. 25 ming. 25 kattaroq ekan. Mollar nechi pul ekan buni? Bularni sinib 10 ming so'mdan berib yubordim. Kalamxo'ri 10 ming so'm ekan. Davlatga hormatli aka charchamasin. Kimsa aka. Sirnaralarchi? 10 ming so'm. Zamira opa hormang. Bitta kelsangiz Asparagus nechi pul? Ashlar 10 mingdan. 10 ming so'm. Kattarog'i 15 ming. 5 mingdan bering. Pelargoniya nechi pul? Ular 10 mingdan. Shoxli shoxli ularchi. Charchamayapsizlarmi opa? Yo'q. Rahmat. Ular 10 ming. Olma Degani yaxshi. Sariqchi. Bu 8 ming, bunisi 5 ming. 5 ming so'm, 8 ming so'm. Bravo 10 ming ekan. Mana shu kattalari yo'qmi sizda? U o'ng tarafda. Ham yerda yaxshi tutaveramiz. Atirgullar nechi pul Sardorbek? Atirgullar. 20 ming so'm. Pitoniyachi? Pitoniya 3 ming. Lola? Oqi, oranjisi. Geralar nechi pul? Lola? Lola, Lola aytib qo'ying. Lola 18 ming ekan. Kalanxo'yalarchi? Beraylikmi? Mo, ochilib ketmasin deb anaqa kiydirib Ha, qo'yibsizlar. ochilib ketmasin. Gul to'kilib ketmasin degan. Har bozor kelaman da men ham. Ha. Akramjonmi? Akramjon. Gruppasi borda bizda. Lyudviklar qanchada? 15 ming. Gerberachi? Berberi 25 ming. Geranlarimiz 11 ming so'm. Geran 11 ming. Rosa uzoqqa chiqadimi? Gvazikalar nechi pul? Gvazikalarimiz 20 ming. Mana arzon bo'lib qolibdi. Geran nechi pul geran? Bak, Kanselariyachi, Odina opa. Kanselariya. 35 ming. 15 ming so'm. Hop, endi joyimizga ketdik endi. Mana buldanaj ham bor ekan. Layk bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana bu mana platin monsterani bir turi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Nomerimiz o'sha 94lik 437 08 80.